Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qanaqasizlar? Charchamayapsizlarmi? Gaplashmaydigan odammisizlar? Bitta rasmga tushsa bo'ladimi sizlar? Mashina bilan? Sizmi? Ha? Biz bilanmi? Yo'q, mashina bilan ruxsat bering deyapman. Ustimdan kulyapsizmi? Честно. Bitta rasm. Oyoq kiyimingizni almashtirib Endi keling. pulim faqat shu kiyimga bordi. Endi bitta Erkak shunaqa yuradimi? Yo'q. Qarasiz bo'ynim. Bittaga tushishga rasmga tushishga bermaysizmi ruxsat? Yo'q. Ha, yo'q. Sizda Shunaqa kibrmi faqat? Kibr emas, bunday o'g'il bolasi o'ziga qarab normal kiyinib yursangiz bo'lmaydimi? Ha, yo'q. Kiyimingizni qarang, uyalamiz biz siz bilan Ha, tushishga. yo'q. Хорошо. Xo'p. Voy Xudo, qayerga ketyapti? Pullar Balki aylanib keladi. aylanib kelamiz. Sizniki bu mashina? Ha, sizlarniki deb o'yladilaringmi? Ha, shunaqa. Aylanib kelamiz. Aylanib kelamiz, o'tirlar. Yomon помоить qildilar mana.